Assalomu alaykum, do'stlar, xayrli tong hammaga. Xudo xohlasa, mana bugun 16 iyun, понедельник, ishda birinchi kuni. Zakazni oldik. Muxinadan ikkitali adres: Первомайский и Маршала Konevaga. Kilometri 12 kilometr, yarim soat. Ko'ramiz, do'stlar, kuzatishda davom etinglar. Olib kelib tushirdik, do'stlar, 23 minutda kelibmiz. Завершить qilamiz и summasi 601 rubl. Keyingi zakazimizni oldik, сразу berdi. Bulvar Abikova 102 домdan Kashova 9, ya'ni центр ga, Сутра центр, 10 9 10 kilometr почти. Bu ikkinchi zakazimizni ham olib kelib tushirdik. Завершить qilamiz. Tugu 466 rubl. Keyingi zakazimizni oldik. Kelib на места ni ezdik. Минималка. Байкальский 136 dan Lenina 8 ga. To'g'ri, 9 5 kilometr почти. Пробка dadil ko'rsatyapti. Bor пробка. Ko'ramiz, do'stlar. Hozir kutyapmiz passajirni chiqishini. Olib kelib tushirdik. Uchinchi zakazimiz. Aytganimdek, жесткий пробка, 22 minutda ketibmiz 5 kilometrga. Завершить qilamiz. И summasi 695 rubl.